kendi sözü olanı mamuriyetle İmam Buhari ile birlikte Koçken İslam İnstitütü Ahvalat Müsus Merkezi Ahvalı Tarihli İslam Şans Ağrı Ahval Muhtar Elengi Veremez. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadırdan akı-uke, opa singiller, kadırdan akeler, amakiler, barcha deyirlerini bugünkü suhbet münasebeti bilen ve bu mukaddes mübarek diyarlarda mehmon bulup turganligim mamnuniyatimni ya'ni izhor e'lon qilmoqchiman. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga bugungi suhbatdan ulug' manfaatlar nasib qilsin. Hozir butun dunyoda mana oldingi ustozlarimiz ba'zi gaplarni ta'kidlab o'tishyapti, ularning gaplariga qo'shilgan holda Faxriddin akamizni hozir masalan hayotga real qarash kerak. Ya'ni musulmon odam realist bo'lish kerak, haqiqatga tik boqish kerak, haqiqiy ya'ni muolaja qilinadigan bemorlikka haqiqiy tashxis qo'yish kerak. Haqiqiy tashxisni qo'ymasak, uni bemorni kelib boshini silab siz yaxshi ekansiz deb ketkizib yuborsak tuzalmaydi. O'sha ma'noda tariximiz to'g'risida, ya'ni islom ummatiga taqdim qilish ma'nosida tarix mobaynida bizni millatimiz taqdim qilgan narsani dunyoda taqdim qilish olmagan. Eng katta ne'mat, eng katta ilmiy salohiyat Qur'onni tafsiri bo'lsin, hadislarning ta'liqi bo'lsin, fuqaholarning, falsafa ulamolarining, hattoki o'sha aniq fanlardagi urinishlar bo'lsin, Mavaro'un Nahr dunyoning peshqadami bo'lgan. Ya'ni bo'lgan. Hozirchi. Hozir o'sha narsalar bilan maqtanib yurishligimiz real hodisami? Yo'q. Amal qilishlik uchun ilm o'qish kerak. Ilm o'qishlik uchun sharoit bo'lish kerak. Sharoit uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Millatlarning ma'rifiy ma'noda, ilmiy ma'noda ilmdan savodsiz bo'lishligidan siyosiy o'yin o'ynatadigan odamlar manfaatdor bo'ladi. Agar biz ilmiy ma'nodagi saviyamizni to'g'ri shakllantirmasak, u xohlagan mavzuda biz doim iste'molchi bo'lib qolamiz. Ya'ni kimgadir qaram bo'lib qolamiz. Hamma sohada. Endi bu sohalar ichida eng nozik bo'lgan soha din sohasi. Din masalasida biz agar hozirdan bu masalaning jiddiyatini o'ylamasak, bu masalaga ya'ni e'tiborni davlat miqyosida qaratilayotganda biz befarq bo'ladigan bo'lsak, bu imkoniyatlardan dunyoni o'zida achchiq samaralar bilan javob beramiz, oxiratda albatta so'ralamiz. Bugun bizning xalqimizni qadimda juda katta manfaatlar, foydalarga hissa qo'shgan qonida dunyoga ustozlik qilishlik qobiliyati bo'lgan bu millatni buzishlik uchun turli tafriqalar din ma'nosida, aqida ma'nosida, e'tiqod tushunchasi ma'nosida buzishga urinishlar to'xtamasdan harakat qilinyapti. Bittasiga raddiya bersangiz, beshtasi chiqyapti. Ularga raddiya bersangiz, to'xtatmasdan 10tasini chiqarishyapti. Oddiy soddadan boshlashyapti. Soddasiga javob bersangiz, murakkablarini tashlashyapti. Ya'ni bunga o'xshagan, ya'ni ixtilofli masalalarni xalqni ichiga tashlashdan ko'zlangan maqsad bu millatni birlashtirmaslik. Millat ichida sizning o'g'lingiz, mening ukam, palonchining qizi, pistonchining singlisi shu millat ichida ixtilofga tushsin. Otasiga quloq solmasin, akasi bilan tortishsin, amakisiga qarshi tik boqsin uchun bunaqangi ixtiloflar tashlanyapti. Tarixdan bu ishlar qasddan qilingan.
İslam diniga eng katta zarba ixtiloflardan bo'lgan. Muhammad G'azoliy rahimahulloh aytadilarki, İslam tarixini o'rgandim. İslam tarixida bu millat tashqari kuchdan bo'lgan xurujdan hech qachon yengilmagan. Bu millat qaysi mujodalada yengilgan bo'lsa, ichkaridagi ixtilofdan yengilgan. Uhud jangida o'sha kamonchilar itoat qilmaganligi uchun g'alaba hodisasi mag'lubiyatga aylanib ketgan. Bugunga qadar asosiy mag'lubiyatimizning omiliga e'tibor qaratsak, ichki ixtiloflar. Demak, buni biz ilmiy asosda ko'rib turibmizmi? Tarixini ko'rib bilib turibmizmi? Tajribasi hayotda bizga yorqin ma'lum bo'lib turibdimi? Biz nima qilishimiz kerak? Biz ichki ixtiloflarni oldini olishimiz kerak, birinchi o'rinda. Buning uchun nima kerak bizga? Yana ilm kerak. Ilmli odamlarga imkon berishimiz kerak. Masjidlarimizning ko'pligi yaxshi. Hozir mana Faxriddin aka aytganlari haqiqatda ko'z ko'rib quloq eshitmagan hodisalar. O'rta Osiyoda, balki butun dunyoda tarixda juda mashhur bo'lgan Baytul Hikmaning prototipi, bugungi kunga analogi, islom sivilizatsiyasi markazi, binoning katta bo'lishligi, ichi bahomatli, mahobatli bo'lishligi, alhamdulillah yaxshi, lekin uning ichida mana shu joyda o'tirganlarimizdan vakillar borib ilmiy ishlar qilishligimiz kerak. Biz qila olmasak, singlimizga, ukamizga, o'g'limizga imkon berishimiz kerak. Bunga o'xshagan suhbatlarni tashkil qilishlikdan ko'zlangan maqsad mana shu g'oyani odamlarga singdirishimiz kerak. Biz boqimandalik kayfiyatidan chiqishimiz kerak. Biz endi millatning oldi ochilayotgan paytida xizmat qilib qolishim kerak, deyishimiz kerak. Qobiliyatimiz yetmasa, qo'limizda mablag'imiz bor. Mablag'imiz bo'lmasa, fikrimiz bor. Gapimizni tinglaydigan o'g'limiz, qizimiz bor. Bularni mana shu ruh bilan tarbiyalashimiz kerak. Biz bugun boshlasak, inshaalloh robbil alamin tez kunlarda millat yana qaytadan oyoqqa turadi. Hozir tariximiz bilan faxrlanishlikni qoyil qilib qo'yishlikdan boshqa narsaga yaramayapmiz aslida. Tariximizda Imom Buxoriy falon bo'lgan degan odamlarni hammasidan so'rang, Imom Buxoriyning sahih to'plamlarida nechta hadis bor? Nechtasini bilasan sanding? Hech narsani bilmaymiz. Bu bizni og'riqli nuqtamiz va bu bizning muammoyimiz. Ha, bu bizning muammoyimiz. Tashqaridagi odamlar bu muammolarni yechishni xohlamaydi. Ular har turli fikr, dunyo qarash bilan bu muammolarimizni yanada kengayishligini xohlaydi. O'shaning uchun ularning muammoni gapirishligi, ayniqsa yoshlarimizning fikrini buzmasligi kerak. Muammoni gapirsa haqiqatni gapirdi degan tushuncha to'g'ri tushuncha emas. Muammoni gapirib hal qilish to'g'ri bo'lganda edi. Turklarda maqol bor. It qassob bo'lardi deydi. Qassobxonani oldida qassobga vovullab turgan it 10 yil vovullagani bilan qassob bo'lmaydi. U faqat vovullaydi. Tashqaridan turib bizning millatimizning muammolarini gapirayotganlar ular vafodor odamlar emas. Agar muammoni gapirsang, haqiqiy millatni g'amini, dinning tashvishini qalbingga o'rnatgan bo'lsang, kel ichimizda o'tir biz bilan. Kel muammoni bir tomonidan ko'tar. Birlashib hal qilaylik. Kemaydi. Ular muammoning yechilishidan emas, muammolardan manfaatdor odamlar. Butun islom olamida 3 aqida bor. Aqida masalasida. Butun islom olamida hadis maktabasi bor. Butun islom olamida fiqh madrasasi bor. Barchasiga e'tibor qaratsangiz, yo Buxorodan chiqqan ulamolar shu madrasaning peshvosi, yoki Samarqanddan chiqqan ulamolar, yoki O'zgandan chiqqan ulamolar, o'zimizning ulamolar, bizning ajdodlar deb chiqaveradi. Mana bu meros bizni kutib turibdi birodarlar. Toshkentda qo'lyozmalar institutimiz bor. 70 mingta qo'lyozma bor.
hali o'qilmagan, ochib ko'rilmagan, o'qiydigan qobiliyatli bolalarimizni tarbiya qilib yetishtira olganimiz yo'q hali. Lekin eshik ochildi, yo'limiz ko'rsatildi, hozir imkoniyatimiz bor. Bizning ichimizda buxoriylar o'tirgan bo'lishi, saraxsiylar o'tirgan bo'lishi mumkin. Faqat qobiliyatlarimiz bizni havoyi gaplar bilan uxlatishlikka ya'ni yarayapti xolos. Bu qobiliyatlarni uyg'otishimiz kerak. Dardli, davoli inson bo'lishimiz kerak. Imom Maturidiy Samarqandning mashhur allomalaridan aqida borasida dunyoda, butun dunyoda 100% musulmonlarning 80% e'tiqod qiladigan aqidaning imomi. Bizning ajdodlarimizdan. Lekin Maturidiyni bugun nomlarini ma'nosini ham bilmaymiz aksarimiz. Bu musibatimizni qayta aytayapmiz, bizning musibat. Bundan foydalanganlar hozir bor, mavjud voqeani aytayapman. Bizni butun dunyo hozir hozirgi suhbatimizni butun dunyo kuzatyapti. Jonli muloqotlar qilyapmiz. Faqat sizlar bilan emas, hozir minglagan, yuz minglagan odamlarga xitob qilyapmiz. Nima uchun da'voyimizda qo'rqoq emasmiz biz? Biz muammolarimizdan ya'ni yuz o'giradigan inson emasmiz. Haqiqatga tik boqa oladiganligimizni isbotlaydigan insonlarmiz va bunday bo'lishlikni da'vosidamiz. Hozir ba'zi odamlar ming yillar mobaynida bir mazhabning imomi bo'lib kelgan Imom Maturidiyni adashgan deb da'vat qilyapti. O'zbek tilida. Sizni bizning tushunadigan lug'atimizda arab tilidagi istilohiy lug'atlarni o'qib, atrofimizdagi yoshlarimizning fikriy ma'noda saviyalari o'rtacha ekanligidan foydalanib ularni boshini aylantiryapti. Ko'zlagan maqsad, masalan, Imom Maturidiyning aqida masalalarini hozir sizga gapirib, buning ta'rifini, tahlilini qilsam, dolzarbmi shu mavzu? Kerakmi shu mavzu? Kerak emas. Nima uchun? Chunki Imom Maturidiylar chiqqan davrdagi atrofimizda Hashaviy bo'lsin, Qarmatiy bo'lsin, Mu'tazila bo'lsin, Jahmiyya bo'lsin, yo'q ular hozir. Ya'ni bo'lsa-da Islom ummatiga muammo tarqatadigan darajada kuchga ega emas. Qarshimizda bo'lmagan dushmanga tarixda o'tgan masalalarni ko'tarib tarqatishdan nima maqsad? Yagona maqsad bor, yoshlarimizning boshlarini aylantirish. Muammolarimizni yanada kengaytirish. Siz bizning ichimizda bir-birimizga quloq solmaydigan jamoatlarni chiqarish. Va buning orqasidan millatni parokanda qilishlik rejalari amalga oshiriladi. Bu ishni qilayotganlarga o'sha ayniqsa shunga o'xshagan suhbatlarni tashkil qilayotgan mutasaddilarga alohida tashakkur aytaman. Bu masalalar jiddiy masalalar. Millatni himoya qiladigan kuch qurolmas. G'oya. G'oya butun bo'lsa, aqidamiz sof bo'lsa, bizning millatga dushman ta'sir qila olmaydi. G'oya puch bo'lsa yoki kuchsiz bo'lsa, bu millat o'zini himoya qila olmaydi. Askarni qo'liga qurol berasiz, chegarada millatni himoya qil deysiz, askarning g'oyasi buzilsa, millatni o'ziga qurol bilan bostirib kiradi yoki sotadi. O'shaning uchun ham tarixdan, qadimdan aqida, e'tiqod, g'oya, birlik, ittifoq doim birinchi o'rinda turgan. Men ko'p misol keltirganman. Xitoy devori haqida. Xitoy devorining qurilish tarixi 200 yil. 3-ta 4-ta avlod o'tib ketgan Xitoy devori qurilishdan bitkunga qadar. Nima uchun qurgan Xitoy devorini? Xalqga qo'rg'on bo'lsin uchun. Dushmandan himoya bo'lsin uchun. Muhofaza qilamiz deb devor qurishgan. Devor bitgan, qorovulni sotib olib eshikdan kirishgan dushmanlar. Ya'ni devor, Xitoy devori qurib ham millatni himoya qilib bo'lmaydi. Millatning yagona himoya qiladigan eshigi g'oyasi bu. G'oya buzilgan millatda, e'tiqod sus bo'lgan millatda himoya kuchi qolmaydi. Shuni, mana shu narsani biz yaxshi o'rgatishimiz kerak.
Endi albatta, hamma qori bo'lishligi, hamma muhaddis bo'lishligi talab qilinmaydi. Yuqorida aytganlardek, real qarash kerak. Bizning ichimizda bugungi kunda doktorlar dunyo havas qiladigan imkoniyat yaratib bersa, boshqa dunyodan bizga kelib o'zining bemorligini davolaydigan, shuni havas qiladigan doktorlarni chiqarishimiz kerak. Chiqadi. Hozir shu qadam tashlangan, ko'zlar ochilgan, yo'llar, imkoniyatlar berilgan fursatda yashayapmiz. Bu fursatdan juda ham manfaatli foydalanishimiz kerak. Ichimizda injenerlar chiqarishimiz kerak. Dehqonchilikning ilmiy ma'noda haqiqiy dunyo standartiga javob beradigan olimlarini bizdan chiqarishimiz kerak. Hozir teplitsalarda pomidor ekadiganlar urug'ini chetdan olib kelishadi. Bir yil ekadi, yangi yilga yana olib keladi. Nimasi bu? Nimaga biz iste'molchimiz hali ham? Nima uchun o'sha urug'ni biz qilmaymiz, biz o'zimiz chiqarmaymiz? Nimaga? Nima kam? Ilm kam. Va bu ilmga yo'naltiradigan, g'oya beradigan odamlar kam. Mana bu suhbatlar o'sha g'oyalarni shakllantiradi. G'oyalardan qobiliyatlar chiqadi. Bu har birimiz uchun omonat. Men bu omonatni yetkazishlikni o'zimga sharaf deb bilaman va buni qiyomat kunida mas'uliyatini zimmamdan soqit bo'lishni xohlayman. Omonat bu. Biz havoyi gaplarni hammasini tashlab real voqealikka real qarashimiz kerak. Islom dini real voqealikka real qaraydi. Tarixda dastlab ideyalar, ya'ni ideologiyalar quruq mavzularda bahslar boshlangan. Masalan deylik, dunyoning avvali bormi degan savol. Bu savolni topsangiz ham sizga foydasi yo'q, menga foydasi yo'q. Topolmasangiz ham sizga ham foyda yo'q, menga ham foyda yo'q. Dunyoning boshi bormi, oxiri bormi? Yo'q. Bilmaymiz uni. Ya'ni dunyoning boshi bor-da e'tiqodimizda. Lekin bu bahsdan nima natija chiqadi? Xalq nima foyda ko'radi? Hech narsa ko'rmaydi. Bahslashadi, tovuq oldin paydo bo'lganmi, tuxum oldin paydo bo'lganmi? Bir yil bahslashsangiz ham bu bir-birini ustiga silsila bor minaveradi. To'g'rimi? Shunda Imom G'azoliy aytadilarki, bunaqangi havoyi gaplardan qutulib, real modda haqida gaplashishimiz kerak deydilar. Haqqa nima foyda? Moddaning xususiyatlarini o'rganish foyda. Masalan, olov nima uchun yondiradi? Unda yondirish xususiyati borligi uchun olov yondiradi. Desa Imom G'azoliy aytadilarki, to'xtang, olovda xususiyat, yondirish xususiyati bo'lsa, nimaga hamma narsani yondira olmaydi? Savolmi? Savol. Modda haqida inson o'ylashlikka va buning xususiyatlarini o'rgansa, odamlar uchun naqadar manfaatlar borligiga olib keladimi? Mana buni shug'ullanishimiz kerak. Mana bu holat bizni haqiqiy hayotga real tikilishlikka turtki bo'ladi degan Imom G'azoliyning eng dunyoda hujjatul islom laqablariga sabab bo'lgan, ya'ni g'oyalardan biri bu. 9-13 asrda islom ummati dunyoning hamma joyida havas bilan qaraladigan davlatlar bo'lgan. Bag'dodga odamlar oqib borgan, oqib shu joydan ilm o'rganamiz deb. Kasal bo'lsa tibbiyoti uchun borgan. Nasroniy bo'ladimi, yahudiy bo'ladimi, boshqa millat vakillari har doim islom o'lkalariga kelib o'zlarining ehtiyojlarini qondirgan. Bugun Harvard deyapti, Oxford deyapti. U paytda Bag'dod degan, Samarqand degan, Buxoro degan. Nima uchun? Ilm e'tibori uchun. O'sha Imom G'azoliylarning xalqqa bergan tushunchasiga amal qilganligi uchun. Ular o'sha moddaga to'g'ri xulosa berib, xalqqa foyda berishini amalga kirgizgani uchun. Baytul Hikmada Ma'mun Harun ar-Rashidning o'g'li bir dona kitob tarjima qilgan odamga kitob og'irligida tillo bergan. Qanaqa kitob bo'lishidan qat'i nazar, xalqqa foydasi bo'lsa bo'ldi. Tibbiyotga oid bo'ladimi, u raqamli texnologiyaga oid bo'ladimi? Ya'ni raqamli texnologiyani bugun biz aytyapmiz. Lekin raqamli texnologiyaning fundamenti Baytul Hikmada qurilgan.
Abu Musa al-Xorazmiy rahimahulloh al-Jabr va al-Muqobala asarini yozganda raqamli texnologiyaning fundamenti qurilgan. 0 sifrni o'sha Hindistonda dastlab borligini va uni hisob-kitoblarda ishlatishlik eng qulay, ya'ni hisobga oson bo'lishligini isbotlab ilmiy asosda kitobga qo'ygan. Bugun Yevropaning shu raqamli texnologiyada dunyoning peshqadamlari aytadiki, biz Xorazmiyning oldida shlyapamizni yechamiz deyapti. O'zi aytyapti. Biz unga ta'zim qilamiz deyapti, ya'ni o'zini tilida. Bu raqamli texnologiyaning otasi Xorazmiy deyapti. Ya'ni nima ekan? Ilm ekan. Biz hamma narsani ilmiy asosiga kirishimiz kerak. Chuqurroq ko'zimizni ochishimiz kerak. Palonchining ajdodi, palonchining avlodi, bu gaplar to'xtash kerak endi. Avlodimiz haqiqatda ajdod biz faxrlanadigan nomni qoldirdi. Endi bizni avlod bizdan ham faxrlanadigan nomni qoldirishimiz kerak. Bizi bobolarimiz bobolaridan faxrlanib yurardi degan gap faxr emas u. Bizni bobolarimiz bobolarining yo'lini davom ettirgan edi desa faxrlanadigan bo'ladi. Shuning uchun islomda real qarashlikning yana bitta ya'ni asoslaridan biri Qur'on olimiga Qur'onning ilmini topshiriladi. Hadis olimidan hadis so'raladi, fiqh olimidan fiqhni so'raladi, ximikdan ximiya so'raladi, fizikdan fizika so'raladi. Askardan himoya so'raladi, o'qituvchidan ta'lim so'raladi. Bularni joyini almashtirib qo'yish to'g'ri emas. Mana shu narsalarning joyi almashgandagina o'rtada parokandalik bo'ladi. Yuqorida va suhbatning umumiy, ya'ni negizi qizil chizig'i bo'lgan gap, mana shu narsalarning aralashib ketishligidan dushman manfaatdor. O'sha narsani biz bilishligimiz dastlabki qadam bo'ladi. Bizni maqsadimiz ham, bunga o'xshagan suhbatlarni uyushtirayotgan mutasaddilarning ham asl maqsadlari shu. Biz xalqimizni asli kimligini va nimalarga qodir, nimalarga imkoniyati borligini tushuntirishimiz kerak. Ko'pchilik biladi, lekin buni yana qaytadan jonlantirishimiz kerak. Va umumiy ma'noda jamoa tarzida bu ishlarga qo'l urishimiz kerak. Alloh taolo barchalarimizni haq da'vosida kuchli qilsin. Haqqa xizmat qilishligimizda yordamchi Allohning o'zi bo'lsin. Alloh yordam bersa, hech kim bizni mag'lub qila olmaydi. Ammo Allohning buyruqlariga amal qilmasak, Alloh yordam bermayman degan. Intansurullaha yansurkum va yuthabbit aqdamakum. Agar Allohga yordam bersanglar, ya'ni Allohni aytganini qilsanglar bu, Alloh sizlarga yordam beradi va qadamingizni sobit qiladi. Hech qachon mag'lub bo'lmaysizlar. Islom ummatining dunyoda eng og'ir vaziyatda ham mag'lub bo'lmaganligi 1400 yildan beri isbotini topadi. Islom g'olib, har doim g'olib. Biz islomning mana bu ta'limotlariga to'g'ri yondashishimiz kerak. Shunda g'alabadan nasibador bo'lamiz. Rahmat hammangizga. Ustozlarimiz, o'quvchilarimiz, ustozlarimiz, o'quvchilarimiz,
kelajakdagi dastur amallarini foydalanishda bo'lgan muhimi. Ya'ni kelajakdagi shu ustozlarimiz degan Baxtiyor Ahmadovich, Muhammad degan Abror Muhammadovich aynan shu ma'ruzalarga ko'tarilgan yoki diniy savollar bo'lsa, bemalol murojaat qilinadi, yetarli darajada nimalarni olasiz. Rahmat. Savollar bor ekan. Yaqindan boshlab maktablarga tarbiya degan dars kiritiladi. Endi tarbiyaning shakllarini yaxshi bilasiz. Shu tarbiyaning bir tarkibiy qismlaridan biri axloqiy tarbiya, huquqiy tarbiya bilan birgalikda diniy tarbiya ham bor. Bu darslarga bu narsalar kiritiladi va yoshlarimizga oilada o'zini qanday tutish kerak, ota-ona oldida qanday tutish kerak, diniy qanday ma'lumotlarga ega bo'lish kerak, hammasi bu darslikda tushuntiriladi. Bu narsa hisobga olingan. Savolingiz juda ham ajoyib, yaxshi to'g'ri savol. Rahmat. Yana kimlar? Takliflar, savollar bor. Tortinmay aytaveringlar. Toshkentdan har safar ham kelavermaydi. Jiddiy gap. Mana Abror Muxtor Aliyev ustozimiz, bular Baxtiyor aka yetuk bu sohada bu olimlar aytib ber. Marhamat. Keling, marhamat. O'zingizni tanishtiring avvalo. Qo'shimcha mudolarimiz ham bor.
şu hani siz kuvvetiniz matematik yürütülüşü gerek fizikada şu bazı hani şu dinde muayene bugün olanlarında şu malakasını oluşturuşu bu işe hani de bu şu suhuda borda bir yüzde bu sekere şunlar olanlarda malaka hani ki malaka oluşturuşu diyor uşağın hani ki bir anda taşkıtaştırıp şunu kısa kumaydı çünkü bravo bu bosaka yüzdükler doğru şu anılmaz hakkında bunu bilmezsen şu anılmaz diye hani ki bazı numaralar bir kırık etken halatlarda eşler. Sadece anlamlar not olur. Bugün ne yapmışlar? Eğer şu tarafta siz yüzde yaşlılarda hakikaten şu biz resimlerimizde çoğulur, usul, borur, başka yurtu uzunlu, onar diye bir yurtta uzunlu yurtu diye bir yurt. Biz bir taşı olup gelken bazı yaşlar geldi ki bu bir şehir var. Hakikaten biz bu aşıkta anlatırız. Bu da burası da. Şu şehirde şu tarafta joy yok ya. Yardımlarken hemen anlarsa sana bastırlar. Hayır tut senge nakşibandan sıvı olursalar. Üce yurdu yürgenlerle. Bu da onu tanımayan. Hır çelamırlar. Menge kan da yaşama bu uyguyatmamız diger. Agar canlar kutlu olsa osudur Uzbekistan. Agar canlar yerde olsa usudur Uzbekistan diger. Albatta biz bana şu hakikaten tutayetiz ki utkan avlarımızdan fakirlenir. Bugünkü bana şu yoşlarda terbiyeleşti. Hamamız kamerada okutmuşlar, doğrular usulü, rektörler usulü. Kamerası olup hizmet kılıp, peki bana şu agar bana taklifim, agar bana kavuşuruz bu içe. Bu hani bir umutlu resmi masjid imamlarımız bu. Bunlar hiç kaçak hata kılmaydı. Çünkü sizlerden hani bir anda numaralar kelerdi. Mamuza numarası var, kurgan var. Lekin bazı olanlarda da şu kabırda, boşta cöylerde, bütün adam ekip bilirdi doğrular. Bu, kanca ağır bu. Bak doğrular ne? Peygamberimiz davrandırmış. Bana kadar zamanları sapoşkiler bu meganı mı? Hani ki yakorda yasakan dura bu kadar yani. Hani ki tuflu. Çoğur. Uşta çoğurum da kanada nasilerini bozup uçsayız. Hani ki burada yapıp tokmasayız toza da yapıyorlar. Lekin bugün canlısı da yaptı. Mesela hakkı bu yüzden hani ki bu müzik yaraşıp tavara doğru dokuduğundan bu nasilini süper çıkardık. Elini de yaptım bana şu. Bozucu tuğullar namı torbadı boşaltı dedi, yoşa geçmekten akıllat dedi. Mayla o, uzun durması. Lekin ayağını çıkarıp şu hani karıştı diye bize tuğlu tepesine de şu hakkı gamlarına ekliyorum. Doğru o. Hakkım hani bir numarası bu. Kiray bak bu şaka derslerinde. Peygamber davrına hozucu davrı takmazda ne kadar sizde usulü ise gene ekliyorum. Şu hakkı çarı tabi. Ne şu hakkı bazı doğru olan. Bana şu hakkı hakkı etibor versek albakta da şu hakkı bu zaman sakol bu iş hakkıdır. Ben sakol peygamberimizin sakın sünneti bu. Ben işlerim sakol koymadan çünkü ben kilidin iş yapmadım. Peki dünya muayene olanları koyardım. Peki sakol bu işin yapmadım. Tartıbı, odobu, sakol koymadan ki ben polis ettim. Ümumlarla uçuşuyordu bu nasıl yaptı. Hiç isimden çıkmaydı. Ümumlar yürgen köyde Nur Tarova yokmuş gelebilir. Müslümanlıkta davak kalan adamdan kanadır yokasızlık bir kır bulması gerek. Müslüman mantıken davak kalan adamlar ki sokorada bir kanadır fayd. Şampunlar da yumuşu gerek. Peygamberimiz davranı sana bu megan bursa duma kutamlar şu anda bir yumuşu şartmasa mı soracaklar? Bana şu Hollanda'da mı? Eğer Malaka hoşlu şu an doğru siz eğer de bu sen aldık yurtunuz bu neydi? Rahmet ederim. Siz başlayın, bizler peyin devam ettiren. Rahmet, bana asası tarbiyatçı hikayesiz. Demi dünya bu kadar katta bir tarbiyat vasıtası sablanırdı. Bana şu işte oturdu bir bana. Bu işte elbette devam ettirelim. Biz şalanış, hakkımızda marifatı, kubralı öldüne. Yeni bu ayda bir sağımız indi, bulunurlar bulundu. Ben uzun getirmiştiniz bir cevap veririm. Biz Uzbekistan Müslümanları idarası tasarrufu da mescidlerimizi imamlıkta ilgilenelim. Biz her bir hudutta, kayırda buluşundan katı nezer. Hüddü ailede bugün de intizamda hayatımız bir şer. O şey emr-i marifke hukuku bu geldi İmam Hatip'ler. Tamam, yürürler İmam Hatip tayin edildi mi? O şey adam emr-i marif olur. Her bir de adam ben emr-i uğramam dediğim yer bu böyle. Emr-i marif fakat İmam Hatip olur. İkinci meselemiz, meleke başımız. Meleke başımız özlüksüz. Bana bir başımızdan bir katı tayin edildi. Halkara İslam Akademiyesi, İmam Bukhari Semerkand'daki merkezde ve gelecekte biz yine yani meselelerle kusarlı konuşmuş ki bana şu İslam Sivilizasyonu merkezi işte şu kendi uyur diye bana şu dini sahada faaliyet kursat ediyor. Ruhatta mı ruhatta mı? Eğer şu mahallelerde bulunduğum ise elbette hem mahallelerde o şey
asosiy narsalarni berib, malakasini oshirish hozirgacha davom etyapti va kelajakda ham albatta davom etadi. Davom. Savolingiz juda keng qamrovli. Bir 3-4 ta jihati bor ekanda. Bitta jihatiga men javob berib ketsam, siz targ'ibot va tashviqot haqida din ekstremizm, fundamentalizm boshqalarga qarshi kurash bo'yicha qayta-qayta ko'rsatganlik bilan terrorizmning, ekstremizmning oldini olib bo'ladimi? Bu masalada bir paytlar Google'ning hikoyasini ko'z oldingizga keltiramiz. Bir hikoya yozgan ekan, o'sha hikoya bo'yicha bir imom, bir ruhoniy, xristian ruhoniysi o'zining cherkovga kelgan odamlarga tushuntirar ekan. Ey birodarlar, sizlar odobli, axloqli bo'linglar, insofli, diyonatli bo'linglar. Odamlar bu kishini juda ham hurmat qilar ekan, hamma vaqt to'planib shu kishining ma'ruzasini eshitadi. Kunlardan birida bu kishi shaharga boribdi-da, shahardagi voqealarni ko'rib, qavmiga, ya'ni dindorlarga tushuntirib berdi. Men o'tgan kuni shaharga bordim. Shaharda juda buzuqlik, rasvogarchilik, ichkilikbozlik, maishatbozlik, fohishabozlik juda avj olib ketibdi. Unaqa bunaqa. Shu gaplar aytilgandan keyin ikkinchi kuni cherkovga hech kim kelmadi. Hamma shaharga tushib ketibdi. Ba'zan qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'yamiz. Ba'zan raqiblarini tanqid qilamiz deb ularga nisbatan qiziqish uyg'otib qo'yamiz. Shu narsadan juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Keyingi qismiga domlamiz javob beradilar. Umumiy ma'noda, ya'ni suhbatni, ya'ni ko'zlagan maqsadlarni, ya'ni tagidagi muammolarni aytyapsiz. Malaka oshirishlar bo'lyapti, yana boshqa yurtlar bilan, mana qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va hatto Turkiya bilan, Misr, Saudiya mamlakatlaridagi tajribalar bilan tajriba almashishlar ham bo'lyapti. Ya'ni ziyoli insonlar holatda nima muammo borligini va buning yechimida nimalar zarurligini mana hozir aytgan suhbatimizni bir natijasi. Hozir mana shu yerda o'zida haqiqiy ma'noda bir muammoni ko'ra bilish va uni taklif qilish ko'rinib turibdi. Domlamiz savol beryaptilar. Bularning savollariga e'tibor qaratsak, muammoni yechimiga yuraylik degan tashvish bor, g'am bor. Bu katta yutuq bu. Menga nima deyishlikdan qutulyapmiz alhamdulillah. Bizni menga nima degan boqimandalik kayfiyatiga qul qilingan edi. Bundan chiqyapmiz. Bu katta yutuq bu. Yaqinda Qozog'istondan bir ahli ilm, Misrda katta bir doktora qilgan odam kelib, xuddi siz aytgan narsalarni, targ'ibot tashviqotini ular intizomli tarzda qilgan ekan. Bizda ham bor o'sha narsa. Ular bilan tajriba almashuv bo'ldi. Juda katta hamma sohaning egalari bor. Imomlarimiz bor, ya'ni boshqa ilmiy sohaning odamlari bor. Hamma sohaning odamlari o'zining sohasidagi odamlarda fikriy ma'noda, din masalasida radikal qarashlarga mubtalo bo'lib qolsa, buni qanday yechimini qilish kerak? U aytayaptiki, masalan, mafiya bilan ishlash oson deyapti. Chunki mafiya sistemasi ham intizomlik sistemada. Lekin ularning harakatlari ideologik emas. Ularning harakatlari yo pul yoki shon-shuhrat shu dunyo matosi uchun. Lekin radikal qarashlar ideologik qarash bu. Bu masalaga kirib qolgan odamning muammosi u ichida bo'ladi. Tashqaridan uni taftish qilib bir qaraganingizda farqlay olmaysiz. Hali aytganingizdek, soqolidan yoki soqolsizligidan birlanchi hukmni bera olmaymiz. Buni tagidagi ildizini yechish mana shunaqangi ilmiy asoslarda bo'ladi. Va ideologik buzilgan odam o'limdan qo'rqmaydi. O'zining ideyasi uchun, g'oyasi uchun o'limga tik boqadi. Nima uchun yosh-yosh bolalar olib, men jihod qilyapman deb urush maydonlariga kirib ketyapti? Ular pul uchun qilmaydi buni. Ularda g'oya bor.
o'sha g'oya aksidan ularga qo'y ularga indama deyilsa, ichimizdagi bizni o'g'lonlarimizni boshini aylantirishyaptida. Ertaga bular o'sha g'oyaning qurbonlari bo'lyapti. Bu tashqaridagilar bunga achinmaydi. Ularga farqi yo'q. Ichimizda qancha odam buzilib, qo'liga qurol olib qotil bo'lsa, ularning tegirmoniga suv quyiladi xolos. Lekin uning achchig'ini biz tortyapmiz axir. Bizning muammoimizga, ya'ni achchig'i bizga qolyapti. Uni oldini demak shunaqa qilib olishimiz kerak. Shu suhbatlar ham mana shu siz aytayotgan narsalarga, ya'ni urinishlardan biri. Rahmat alohida sizga. Rahmat. Ozgina qo'shimcha qilish kerak. Bularning taklifi o'sha mahkuraviy targ'ibot olib boruvchilarning malakasini oshirish masalasi kun tartibiga qo'yilyapti-da. Bu haqda ham ish olib borilyapti. Albatta bu ishlar tashkil qilinadi. Bu kelajakda davom endi to'ylarga to'dalar olamiz endi. Shu yaqin marosimi tadbirlarda bir vaqtda tushuniladi. Bu diniy idoralarga berilgan topshiriq. Endi bu hozircha ma'lumotlar to'planmas, ma'lumot to'planmasi kerakda. Bunga bu o'sha Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ishlar bo'yicha qo'mita va musulmonlar idorasining mas'ul xodimlari bor. Hozir bu o'yinchi ma'lumot ko'p bo'ladi, bu tayyorgarlik ko'rish kerak bunga. Gap yo'q. Asosiy gap mana hozirgi sizning gapingizga musulmonlar idorasini vaqf fondiga 189 ta islom dini va madaniyati bilan bog'liq bo'lgan ziyoratgohlarni tartibli namozxonalar biriktirib berib, Farg'ona viloyati hukumati tomonidan. Bu bir juda katta yutuq. Aytishga oson bo'ldi. Bu lekin viloyatimiz o'zida yo'llarni namozxonalar tashkil qildi. Islom diniga faqat e'tibor qaratdi. Sekiz kishi bo'lgan. Endi malokat bo'lmasa, hurmatli ustozlar, Baxtiyor aka, mana Fahriddin aka, tarixiy islom ustozi olamiz Abror Muhammadiyga sizlarning nomlaringizdan tuman rahbariyati nomidan samimiy minnatdorchilik bildiramiz. Kelgusida mana shunaqa ma'rifiy uchrashuvlar va sizlarni kutib qolamiz. Tan jonlar sog' bo'lsin. Yaxshi niyatlaringiz bilan o'zing bersin. يا رب العباد وانتشت روحي